Celaleddin Rumi, içindeki içinde dur. Mavlono Celaleddin Rumi'nin türlü meclislerde bildirgen otluğ fikirlerden terkip topgen. Günlerden bir günü biri soradı. Namazdan afzalroq nima bor? Aytganimizdek, namozning joni, ruhi o'qilgan namozdan yaxshiroqdir. Iymon namozdan ustundir. Chunki namoz kunda 5 mahal, iymon esa hamma vaqt farzdir. Namoz uzrli sabab bilan qoldirilib, fursat bo'lishi bilan ado etilishi mumkin. İmon uchun hech qanday uzrli sabab bilan buzilib, keyinroq bajarish ruxsati yo'q. Namozsiz iymonning foydasi bo'ladi. Biroq iymonsiz namozning foydasi yo'q. Xuddi munofiqlarning namozi singari. Namoz har dinda turlicha, iymon esa o'zgarmaydi. Ahvoli, qiblasi va bu kabi narsalar ham o'zgarmaydi. Bu farqli jihatlar haqida aytilgan so'zdan kelib chiqayotgan ma'no tinglovchi talab qiladigan darajada zohir oladi. Tinglovchi xamir qorayotgan kishi oldidagi unga o'xshaydi. So'z esa suvga. Unga muayyan bir me'yorda suv qo'shiladi. Juda ozg'in burushgan kichkina bir odam bor edi. Boshqalar nazdida u haqir bir chumchuqqa o'xshardi. Bu odam shu qadar bechora hol va xunuk ediki, har qanday boshqa xunuk kishi uni ko'rishi bilan Tangriga shukr aytardi. Shunga qaramay, bu odam katta gapirardi. Shoh devonida xodim edi. Va doim o'sha yerdagi bir vazirning joniga tegardi. Bir kuni vazir: "Ey devon ahli, men bu odamning qaddini ko'tardim, boqdim, o'stirdim. U bizning nonimiz va ne'matlarimiz bilan odam bo'ldi. Biroq nonko'rlik qilib menga yomon so'zlar aytmoqda." dedi vazir. Xunuk odam vazirning yuziga sachradi. "Ey devon ahli, davlatning ulug'lari, arkoni, vazir haq gapni gapiryapti. Uning nonini va ne'matini yeb o'sganim uchun shunday haqir va kulguli bo'ldim. Agar boshqa bir zotning noni, suvi bilan o'ssaydim, yuzim, bo'yim, qadrim bundan yaxshiroq bo'lardi. U meni tuproqdan olib turg'izdi. Biz sizga yaqin bo'lgan azobni ravo ko'ryapmiz. U kun har inson qo'lining nima qilganini ko'radi va ishonmagan, koshki tuproq bo'lsaydim der." Ushbu oyatda buyurilgan kabi, qani endi o'zga bir zot meni tuproqdan olib turg'izgan bo'lsaydi, o'shanda bunchalik kulguli bo'lmasdim, dedi bechora hol va xunuk odam. Allohning odami tomonidan yetishtirilgan bir muridning ruhi top-toza bo'lib, buzg'unchi va ikkiyuzlamachi kimsa tomonidan yetishtirilgan kishi mana shu xunuk odam yangliq, ojiz, haqir va qayg'uli bo'lajak. U doimo taraddudlanib yashaydi. Tuyg'ulari nuqsonli, o'zi esa yaxshi ishlamaydi. Alloh mu'minlarning yoridir. Ularni zulmatdan yorug'likka chiqaradi. Kofirlarning yordamchisi tog'utdir. Ularni yorug'likdan zulmatga kiritadi. Bular olovdagi kimsalardirki, doimo uning ichida qolurlar. Toza suv ichidagi har narsani ko'rsatgani kabi, inson ruhi tabiati bilan birga bilim va ko'zga ko'rinmagan barcha narsalarni ko'rsatadi. Osti va ustidagi barcha narsalarga bir narsa qo'shmay,
ayırmay ko'rsatish xususiyati suvning yaratilishida mavjud. Biroq suvga tuproq yoki boshqa rang aralashsa, bu xususiyat yo'qoladi. Ulug' Alloh nabiy va vali zotlar jo'natdi. Ular ana shu ulkan toza suvga o'xshaydi. Allohning bundan maqsadi har bir iflos kichik suvning o'tkinchi rangidan va kiridan qutulishi. Qutilgandan keyin esa o'zini pokiza ko'rishi bilan men ilgari shunday toza ekanman deya xotirlashi. Kirlangan iflos rangini foniy ekanligini bilishga qaratilgan. Odamlar biz bu dunyo uyida birga edik deyishlari va bir-birlari bilan go'zal bir tarzda kelishib bog'lanishlari kerak. Inson do'stini tez yo'qotadi. Chunonchi kishi bittasi bilan do'st tutinadi. Do'st uning ko'ziga Yusuf bo'lib ko'rinadi. Shunga qaramay, o'zining bir tuban harakati bilan sening nazaringdan qoladi. Yusuf kabi bo'lgan yuzi qora bo'ladi. Ertaga yana bir sabab bilan bu zot boshqa kimsaga aylansa, sen uning zotini yaxshi bilmaganing uchun uni qanday qilib taniysan? Xullas kalom, insonda o'tkinchi bo'lgan yaxshi va yomon sifatlardan oshib, uning o'zligiga bormoq va uni obdon tanimoq lozim. Odamlarning bir-birlariga bergan vasflari ularning asli vasflari emas. Shunday hikoya aytib berishganda, bir odam "Men falonchini yaxshi bilaman. Buning butun sifatlarini sizga aytib beraman" dedi. Unga "Eshitaylikchi?" dedilar. Shunda ul kishi "U mening cho'ponim edi. Ikkita qora ho'kizi ham bo'lardi" deb javob berdi. Xuddi shunday. Xalq ham "Falon do'stni ko'rdik, uni taniymiz" deydi. Dar haqiqat, ularning odamlar to'g'risida bergan ta'riflari haligi zotning birov haqida "Uni taniyman, ikki qora ho'kizi bor" deyishga o'xshaydi. Holbuki bu tavsif kishining alomati bo'la olmaydi va bu alomat hech bir ishga yaramaydi. Odamning yaxshi va yomonligini bir chetga qo'yib, uning shaxsiyatining asliga e'tibor bermoq kerakki, ko'ramiz, ul zotning qanday o'zligi va javhari bordir. Ko'rmoq va bilmoq mana shunaqa bo'ladi. Bir faylasuf bir ma'naviyatni inkor qilardi. Bir kun u kasalga chalindi. Qo'l oyoqdan qoldi. Nihoyat ruhoniy bir hakim uni yo'qladi. "Nima istaysan?" deb so'radi. Faylasuf "Sog'liq" deb javob berdi. Ruhoniy hakim esa "Sog'liqning shaklini, vazflarini qanday ekanini tushuntirki, men topib keltiray" dedi. Faylasuf "Uning xususiyati shaklu shamoyili yo'q" degach, hakim "Modomiki u xususiyatsiz bir narsa ekan, qanday qilib uni talab qilasan? Yaxshisi, sen uni menga tushuntir, nima o'zi u sog'liq?" deb qistadi. Kasal shunday javob berdi. "Shuni bilamanki, sog'liq kelishi bilan quvvatga kiraman. To'lishaman, rangim ham qizarib, o'zim yosh va nashali bo'laman." Hakimning "Men sendan sog'liqning o'zini, zotini so'rayapman" degan xitobiga betob "Bilmayman, u xususiyatsiz" dedi. Hakim "Agar musulmon bo'lib, mazhabingdan qaytsang, seni davolayman. Senga sog'liq baxsh etaman" dedi. Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan bu ma'nolar xossasiz bo'lishlari bilan birga suratlari vositasida ulardan foydalanmoq mumkinmi deya so'rashganida ul zot "Mana, yer bilan osmonning surati.
Bu surat vositasida sen u kulli ma'nodan fikr ol, foydalan deb buyurdi. Falakning aylanishi bilan koinot uzra tasarrufni, bulutlarning rosa vaqtida yomg'ir yog'dirishini va yozu qish zamonlari almashishini ko'ryapsan. Bularning hammasi bir hikmat va savobga tayanadi. Jonsiz bo'lgan bulut vaqtida yomg'ir yog'dirishni qayerdan bilsin? O'simlikka qara. Bir o'ringa o'nni berayotgan tuproqqa boq. Ularni bir zot qilyapti. Sen xuddi ana shu asllikni ko'r. Bu olam vositasida mazkur ishlarni bajarganni talab et va undan yordam so'ra. Inson suratidan uning ma'nosini qanday anglayotgan bo'lsang, odam surati vositasi yordamida uning ma'nosidan ham xabardor bo'l. Payg'ambar sarxush bo'lib o'zidan ketgan paytlarda Alloh aytdi, derdi. Zohiran uning tili shunday so'ylar edi. Aslida u til orada yo'q edi. So'zlarni Tangrining o'zi so'ylardi. Chunki u payg'ambar avvallari bunday so'zlarni bilmas edi. Endi u qachonki bu so'zlarni aytishi bilan o'zining ilgariga emasligini anglar va bularning barchasi Allohning tasarrufidan iborat ekanligini bilardi. Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'zining vujudga kelishidan 1000 yillar oldin yashagan va o'lib ketgan insonlardan, payg'ambarlardan oxir zamongacha dunyoning nima bo'lishidan, arsh va kursidan xabar berganda. Uning borlig'i o'tmishga tegishli edi. Muhaqqaq bu xabarlarni keyin vujudga kelgan borlig'i bermayotgan edi. Keyin paydo bo'lgan narsa eskidan mavjud bo'lgandan qanday xabar bera oladi? Ko'rinadiki, bularni u payg'ambar so'ylamagan, balki Alloh so'ylagandir. Chunki Qur'on u orzu bilan ham so'z so'zlamaydi. So'zi vahiydan boshqa narsa emas, deya buyurgan. Alloh har qanday sas va harfdan pokiza. Uning so'zi sas va harfdan tashqaridadir. Faqat so'zini o'zi istagan har harf, har sas va har tildan chiqaradi. Masalan, yo'llar ustida va karvonsaroylarda har bir hovuz boshida toshdan odam yoki qush yasab qo'yganlar. Ularning og'zidan suv chiqib hovuzga quyiladi. Aqlli odamlarning hammasi suvning tosh odam yoxud tosh qush og'zidan chiqmayotganini, balki boshqa yoqdan kelayotganini biladilar. Insonni tanimoqchi bo'lsang, uni gapga sol. So'zidan uning kim ekanligini bilib olasan. Chunonchi birov kisovur bo'lsa-yu, unga insonning so'zidan bilishadi deyishsa, u mirshab tanib qolmasligi uchun hech qachon gapirmaydi. Quyidagi hikoya ham shunga o'xshaydi. Kichkina bir bola cho'lda onasiga: "Ona, tunda menga shaytondek qo'rqinchli sharpa ko'rinyapti, qo'rqyapman," dedi. Ona bolasiga: "Qo'rqma. Sharpa ko'zingga ko'rinishi bilan unga qarab jasorat bilan otilki, buning xayol ekanini bilasan," dedi. Shunda bola: "Oh, onajonim, agar u sharpaga ham onasi shunday nasihat qilgan bo'lsa, men nima qilaman? Agar unga gapira ko'rmaysan degan bo'lsa, men uni qanday taniyman?" dedi. Ona: "Uning oldida gapirma, bolam. U
o'zingni unga ot va kut. Balki og'zidan biror so'z chiqar. Agar uning og'zidan hech so'z chiqmasa, istar istamas sening og'zingdan bir so'z chiqadi. Yoki sening qalbingda bir tushuncha yoxud so'z paydo bo'ladi. Xuddi ana shu tushuncha yoki so'z orqali uning sharpaning ahvolidan xabardor bo'lasan. Chunki u senda bir fikr tug'ilishiga sabab bo'lgandir. Sening ichingda vujudga kelgan o'sha so'z va fikr uning tushuncha va ahvolining aksidir, deb javob berdi ona. Shayx Muhammad Sarrozi, Alloh rahmat qilsin, muridlari davrasida o'tirgandi. Muridlardan birining ko'ngli kalla kabobi tusadi. Shayx, "Darhol bunga kalla kabobi keltiring," dedi. Boshqalar, "Uning kabob istaganini qayerdan bildingiz?" deb so'radilar. Shunda shayx, "30 yillar men uchun kerak bo'lgan narsa qolmagan. Men lozim narsalarning barchasidan o'zimni tozalaganman, poklaganman. Nihoyat men oyna kabi toza va porloq bo'ldim. Endi esa mening ko'nglim kalla kabobini istadi va bu menga tegishli emas edi. Balki falonchi istagi mening oynamda aks etardi. Chunki oynaning o'zi sof va shakilsizdir. Unda biror shakl ko'rinsa, demakki bu o'zganing shaklidir," dedi. Bir aziz kishi maqsadning hosil bo'lishi uchun chilla o'tirdi. Unga, "Bunday bir yuksak orzu chilla bilan hosil bo'lmaydi. Undan chiq, ulug' bir zotning nazari senga tushsin va shu tarzda orzuingga yetishasan," deya g'oyibdan bir ovoz keldi. U, "Ulug' zotni qayerdan topayin?" deyishi bilan "Masjiddan," degan sas keldi. Aziz kishi, "Ko'p odamlar orasidan uni qanday taniyman?" degach, o'sha sas, "Boraver, u seni taniydi. Seni tanishining belgisi qo'lingdagi ko'zaning tushishi va sening o'zingdan kechishingdir. Shu vaqtda uning senga qaraganini tushunasan," dedi. Aziz shunday qildi. Ko'zani to'ldirdi va masjiddagi jamoatga suv tarqata boshladi. U odamlarga suv berib yurarkan, ilkisdan o'zida bir hol paydo bo'lganini bildi va "Oh!" deya yiqildi. Ko'zi qo'lidan tushdi. Sarxush holda masjidning bir burchagida qoldi. Hamma ketib bo'lgandi. O'ziga kelganda ko'rdiki, u yerda qolgan odam uning bir o'zi. Ulug' zot ham yo'q edi. Ammo maqsadiga erishganda. Allohning shunday qullari borki, Tangri ularni qizg'angani va juda buyuk bo'lganlar tufayli ko'rinmaydilar. Biroq ular toliblarni, haqiqatni izlaganlarni maqsadlariga yetishtiradilar. Xuddi shunday. Buyuk podshohlar ham nodir va nozik bo'ladilar. Rivoyat qiladilarki, Iso alayhissalom qirda kezib yurardi. Shu payt shiddatli yomg'ir yog'a boshladi va u bir qora quloqning uyasiga kirib, yomg'irning tinishini kutdi. Vahiy keldiki, "Qora quloqning uyasidan chiq, chunki bolalari sen tufayli tinchlana olmayotir." Iso, "Ey Allohim, qora quloqning bu dunyoda jon saqlaydigan joyi bor, meniki esa yo'q. Qora quloq bolalarining uyasi bo'lgani holda, Maryam o'g'lining na boshpanasi, na uyi va na maqomi bor," deb faryod etdi. Alloh buyuradiki,
Qoraquloq bolalari uyining mavjudligi ularni tashqariga surib tashlashga sabab bo'la olmaydi. Sening esa bunday bir uydan ketganing bor. Uying bo'lmasa ham undan ketmoqlikning lutfi va senga tegishli shunday mukofotga sazovor bo'lmoq sharafi seni tashqarida qoldirmoqda. Bu esa yuz minglarcha yeru ko'kka, dunyo va oxiratga, arshi kursiga badaldi. Balki yana ham ko'proqdir, ulardan afzalroqdir. Shunday ekan, nechuk qo'rqasan?